Точно adres bo'yicha keldikmi? Или yana Yandex ginat qotdim? Ja, shu ko'zga tashlanadigan bo'lib keyin bormadingmi? Onam shu uchun tuqqan. Assalomu alaykum. Ketdik. Bu dunyoda hamma narsani pul hal qiladi. Farqi yo'q qanday ish bo'lsa. Brat, mash bir o'zi turasizmi yo uydagilar bilanmi? Farqi yo'q qanday ish bo'lsa. Muhimi cho'ntaglar to'lsin. Hamma bilsin qanday zo'rsan. Hamma narsani pul hal qiladi. Tabriklayman. Sizlar hayotinglardagi eng to'g'ri qarorni qabul qildinglar. Bu siz eng to'g'ri qarorni qabul qildingiz. Bizning komandangizga qo'shib. Sen bola juda ham ko'p gaplar ekansan. Azmi? Aziz tug'ilgandan shunaqa bidir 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 bidir. Ana bolani ishini tugatdingizmi? Sarvar, tepadan telefon bo'ldi. Bekorga bunga aralashmang deb. U o'z joniga qasd qilgan. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin. Misha aka, men siz bilan birinchi marta ishlayotganim yo'q. Iltimos. Yaxshilab tekshirib bering. Men uchun. Bilet. Nima qilasan Sarvar? Nima shuncha puling ko'pmi? Nima qilasan mayda ishlarga aralashib? Misha aka, bu siz o'ylaganchalik mayda ish emas. Aniq bilaman, orqasida katta jinoyat yotibdi. Yo'q demang, men uchun. Iltimos. Men uchun. Senga bir narsa deya olmayman-u, lekin tekshirsa bir narsa chiqadi. Rahmat. Bu dunyoda hamma narsani pul hal qiladi. Farqi yo'q qanday ish bo'lsa. Muhimi cho'ntaglar to'lsin. Hamma bilsin qanday zo'rsan. Sistemaga qarshi belsinadi. Farqi yo'q qanday ish bo'lsa. Muhimi cho'ntaglar to'lsin. Hamma bilsin qanday zo'rsan. Hamma narsani pul hal qiladi. Tak, shu bizani komanda. Bu Mahmudjon. Juda ham yirtqich hayvon. Xullas kaban. Eng zo'rlaridan. Bu Artyom. Oramizdagi eng yoshi. Artyomning laqabi Jonka. Chunki eng zo'r klientlari shuniki. Bu esa shpargalka. Odamlarni qanday aldashni o'rgatadi. Ismi Botirjon. Xullas tekst yozib beradi. Bu yoshlarimiz. Bu esa Jaz. Jahli juda ham tez. Imkon darajada muomala qilinglar. Xullas, psix. Bir daqiqa. Bu Aza va Beka. Yangilardan. Ha, aytgancha, Laylo mana shu komandani yetakchisi. Ha, aytgancha, sizlar bir-birlarini taniysizlar, to'g'rimi? Endi yaqindan tanishasizlar. Mayli, yaxshi ishlanglar. Mana senga uchrashuv. Все-таки yangi ish topsan-da. Da. Ishda ishlaymiz. Men senga aytadigan gaplar o'rtamizda qolishi kerak. Buni protokolga kirgizmaysan. Bu gaplarni sen iltimos qilganing uchun aytyapman. Bola o'zi o'lmagan. Uni bo'g'ib o'ldirishgan. Chunki tanasidagi ko'karganlardan ko'rinib turibdi. Uni oldin kaltaklashgan. Keyin o'ldirishgan. Bu noto'g'ri. Men buni shundoq qoldirmayman. Ey, men ketdim. Amin. Xo'p, qarang, sizni hozir kartangizdan 2 million so'm pul ishlagan ekan, shunga biroz bezovta qoldik. Tak, bolalar. Hozir bir daqiqa. Oyning oxiri sizlarga nimadir eslatmayaptimi? Qo'shimcha motivatsiya bo'lsa kerak. Qanaqadir bonus bo'ladimi? Albatta. Bonusiga Tak, stop, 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 stop. Bu kvartira yoki mashinani kaliti emas. Bu mototsikl kaliti. Ну, mayli. Yaxshimi? Yaxshi. Ov boshlandi. 3 ta yoshlar. Men bilan chiqinglar. Xo'p, qarang, sizni kartangizdan 2 million so'm pul yechilgan ekan, shuning uchun nimaga hisobotlaring chala? Nima qolsalar o'zi ushla. To'ldirib kel buni. Voy. Yana o'sha ishmi? Nima qilasan buni sudrab? Suitsid degin, delani yopgin. U yoqdan bekitib qo'yilgan noutbuk chiqqan. Men uni tekshirib ko'rmoqchi edim. Balki biror narsa... Zaybal уже. Sanlarga ish kerakmi? Bor bozorga. Ana kampirni tunab ketishgan. Kamerani tekshir, guvohlarni top. Hakkerlaring bilan zaybal уже. Bari kelang ham yo'qol. Ko'zimga ko'rinma. Alisher, menga mana shu qizni yaxshilab tekshirib bergin. Adresi, ism familiyasi kerak. Bu ishga o'zi ne qiziqib qoldingiz? Gap faqat bu bola haqida emas. Uxlatilgan katta pullar, mashiniklar tomonidan aldangan odamlar haqida gap ketyapti. Iltimos tekshirib ber. Men seni bu yerda ko'raman deb. Men ham seni bu yerda ko'rib pitsa olib kelibsan deb o'ylabman. Bu ish senga nima kerak? Puling o'zingga yetarli shekil yoki senda ham puldan problema bo'ldimi? Sen nima ishing bor? Birovning hayotiga burningni suqma. Agar yoqmayotgan bo'lsa, bemalol borib dastavkangni qilib yurishing mumkin. Keyin mani hayotimni savol-javob qilish senga emas. Tushunarlimi? Beka, bugungi manimcha yetadi. Hali institutga ham borishimiz kerak. Atrofingda nima bo'layotganini ko'ryapsanmi? Kecha pampersini yechgan bola bizadan ko'p soqqa qotdi. Бля, bu ketishda men Garvardga kiraman. Yana nimamish? Garvardga ketarmish. Sen bo'lsa institutga. Bugun biz o'zimizni ko'rsatmasak, umuman ko'rinmasdan yuramiz keyin oxirigacha. Biza yangi sxema topishimiz kerak. Malika. Malika, to'xta, sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Nima kerak senga? Menga anu dastavkachi bilan gaplashib yurishing yoqmayapti. A menga seni qilayotgan munosabating yoqmayapti. O'zi oxirgi paytlar uni boshqacha bo'lib qo'ygan sezyapsanmi? Движения lar shubhalantirmayaptimi? Qimmat kokteyl, restoranlar. Yo'q, u halol ishlab yuribdi. Har holda senga o'xshab oddiy ishdan or qilmaydi. A balki u kuryerlik qilayotgandir. Shundoq ham bu kuryer. Ya, tushunmading. Men boshqacha kuryer aytyapman. Menga qara, boshqalar haqida yomon gumonga bormagin. Yutmasak bo'lmaydi, yutishimiz kerak. Mana shu narsa bizaniki bo'lishi kerak. Matas tasavvur qilyapsanmi? Matas ketyapman deb orqamdan Laylo quchoqlagan. Haydang, haydang deyotibdi. Men ketyapman, o'rtoq. Yutmasak bo'lmaydi. To'g'ri, gap yo'q, lekin birinchi bo'lib qarz yopishimiz kerak. Keyin qolgani bo'laveradi. Yo'q, qarz birinchi o'rinda. No, matas teshib chiqmaydi. Tasavvur qilyapsanmi? I bizani ishlashimizni ko'rib ham ozgina ana Laylo kompot bo'lib qolarmidi menga? Kompot? Kompot?